Negadir la'natlangan olmoslar chiqmayapti. Nega bunchalik omadsiz mana? Ye, nega buncha yo'lni toshlar bilan to'ldirilgan? Arti yaramas degan tosh bilan to'ldirding, yo'lni men ham chiqishim kerak endi-ku. Biz o'yin boshidan beri sandiq uy hayvonini yasamoqchi bo'lib yurgandik va vaqt yetib keldi. Biz uni yasadik. Qancha narsa sig'arkan? Voy xudoya, buni ichiga butun sayyora va yana to'rtta blok sig'adi. Nega buni ertaroq yasamadik? Lekin yasamoqchi edik, yasolmadik. Mana qo'yadi, uni ichiga meni ham solib ol, charchadim. Qo'y, mana bu yerda it bor ekan, boqib olaylik. To'g'ri aytasan, bizga hamroh bo'ladi. Hozirroq boqib olish kerak. Bu yoqqa kel. Nechta o'rganasan? Bitta, ikkita, vo, ikkita o'rgandi. Yaxshi kuchuk, ketdik. Endi biz birgalikda ov qilamiz, dunyolarni yo'q qilamiz. Bu it doim men bilan birga bo'ladi. Yo'q, bu it ovlashni ham bilar ekan. Qani, hozir ovchi itimizni tekshirib ko'ramiz. Qani, bos uni, bos, yo'q qil uni. Men senga ishonaman. Bitta sigirni bir soatdan beri o'ldira olmayotganda qaraganda, qonida haqiqiy ovchi qoni oqyapti. Ye, o'ldir endi. O'ldirsangchi? One hour later. Mana qo'yat, bu kunni hech qachon ko'rmayman deb qo'rqib ketishni boshlagandim. O, golem. Bu qishloqda ham golem bor ekan. Faqat bu safar biz bu golemga teginmaymiz. Chunki temirimiz shusiz ham yetarli. Bu qishloqda juda ham ko'p uylar bor ekan. To'g'rimi? Qishloqqa to'xta. Qishloqqa sen qaysi biriligingni aytma, o'zim taxmin qilaman. Xo'sh, bunisi boshini ko'proq qimirlatyapti. Ha, demak, katta ehtimol bilan tepadagisi. To'g'rimi qishloqqa? Seni topdimmi? Ye, bo'lmas ekan. Sen yo'q. Xullas, qishloqqa boshla. Mana shu mening binoyim va sen undan o'tishing kerak. Malabalo qilyapsan. Jim, men ko'z urishtiryapman. Ye, nima xalaqit berasan? Men bu bilan ko'z urishtiryapman. Hozir yutqazadi, qarab tur, qarab tur. Hoy, bu eshik faqat men qarasam ochiladi. Sen million yil qarasang ham ochilmaydi. Men parkur qo'shganim yo'q. Bir blokli parkur. Bundan yugurib chiqib ketsa ham bo'ladi. Qara, bu yerda sen nima qilishing kerak? Bu olmoslardan bittasi mina. Sen haqiqiy olmosni topishing kerak. Aa, mana bunisi cho'ta sasiyapti. Mayli, bunisini ko'raylikchi. Bunisini yaqinlab ko'ramiz. Ha, yaxshi, yaxshi bo'ladi. Meksika baribir legenda. Yana men ham legenda. Qarshi yer menimcha o'rtasi. Bu yerga sandiqni qo'yamiz. Sandiq o'rtada turibdi. O'rtada turishi juda ham muhim. Yo'qsa xunuk ko'rinadi. Xo'sh, qishloqiga qanday sovg'a qo'ysak ekan? Nima bor? Masalan, bu emas. Xo'sh, mana buni ismi nima balo? Ступеньки из полированного черного кирпича.